alaykum, assalomu alaykum qadrli obunachilar do'stlar. Barchangizga Ramazon ayyomi muborak bo'lsin deya bugungi videoyimda do'stlar boladan ajralgan sog'liqlarimizni qanday qilib yemlash haqida bo'ladi. Bu sog'liqlarimiz 2tadan, 3tadan, 4tadan tuqqan qo'ylar. Hozirda bozor narxini aytib o'tib ketaman. Ana ko'rib turibsizlar sog'liqlarimizni. Bizga yaxshi daromad qilsa bo'ladi do'stlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bugun sizlar bilan har doimgidek Asilbek us kanali admini Asilbek bo'laman do'stlar. Barchangizga Ramazon ayyomi muborak bo'lsin deya bugungi videoyimda do'stlar boladan ajralgan sog'liqlarimizni qanday qilib yemlash haqida bo'ladi. Do'stlar, videoda oxirigacha ko'rsalaring, qaysi kasalliklarga qarshi emlamalari haqida ham ma'lumot berib o'tib ketaman do'stlar. Albatta, videoyimiz yoqsa like tugmasidan ham eslatadigan umiddaman. Yangi obunachi do'stlarimiz podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Azizlar, shunda kanalimizga video yuklaganimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin do'stlar. Bizni kuzatayotgan Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya va Turkmaniston ahliga ham kattakon rahmat aytaman va ularni qo'llab-quvvatlab podelissa qilib mana 1000 obunachidan o'tdik. Xudo xolasa sizlarga yana ham bundanda chiroyli videolar chiqarishga harakat qilaman do'stlar. Sizlarga ko'p gapirmagan, ko'p kutilmagan holatda videoyimizni boshlaymiz. Mana do'stlar, sizlarga aytib o'tganimdek, mana bu sog'liqlar, sori sog'liqlar, ular ichida jo'darilari ham bor, faqat ikkita qolgani mana o'zingiz ko'rib turibsizlar, sori sog'liqlar. Bu sog'liqlarimiz 2tadan, 3tadan, 4tadan tuqqan qo'ylar. Yoshi o'sha 4 yosh, 8 yashar, 6 yashar, 4 yashar, mana bulari bor, hali tug'magani ham bor. Bu qo'ylarimizni yemlash usuli qanday bo'ladi? Bu sog'li sog'liqlarimiz uje endi bundan bag'iga yana 1-2 martadan bola olsa bo'ladi, lekin ularni yemlab semirtirib uje go'shtga tayyorlasa bo'ladi. Ularga 2 mahal to'yib yem yeb turish kerak menda, chunki ko'pincha o'zlarga aytib o'tib ketaman, somon beraman, kepay bilan aralashmasa o'sha mochka kepay, hozir yemlarini ko'rsatib o'tib ketaman, o'zim boqayotgan qo'ylarimni berayotgan yemim haqida ma'lumot berib o'tib ketaman do'stlar. Endi bu sog'liqlarimizga keladigan bo'lsak, hozirda bozor narxini aytib o'tib ketaman. Mana ko'rib turibsizlar sog'liqlarimizni, mana uje bola boqqan bular, bola boqqanlik sababli icha qarovsiz qolib ketganing uchun bu qo'ylarimiz aralab ketgan. Endi bu qo'ylarimizni parvarish boladan ajragandan keyin to'xtamay yem yegizib turish kerak. Endi narxiga keladigan bo'lsak, bu qo'ylarimiz 1 million 300 ming, 1 million 400 ming, mana bular 1.5 million o'sha katta kichigiga qarab uje baholanadi. Hozir bozorda sotilayotgan narxlari o'sha eng patologi 1.5 millionga dor. Xuddi shunday yemlaydigan sog'liqlarimizni osalaring bo'ladi do'stlar. Va endi bularda yemlarga ko'pincha nimalar berish kerak, nimalarda yaxshi o'rnaladi. Hozirgi paytda kun isigan, isib ulgurmaganligi sababli men qo'ylarga kunjara berib o'tyapman. Kuniga mash qo'ylarimiz 1.5 kilodan ertalab 750 gram, kechpayt 750 gram, 1.5 kilodan kunjara yesa, uning ichida sho'rxasi bo'ladi, kepagi bo'ladi va albatta somon. Abetda bir mahal o'sha bedami har xil pichan o'tlardan berib o'tib ketilsa, bu qo'ylarimiz 2 mahal aslanni to'ysa, uje obetkisini o'zi aslida kerak ham yo'q do'stlar. To'g'ri, aslanni 2 mahal to'yib, mash qo'ylarimiz 2 mahal yem yeyish kerak. O'sha kunjara, sho'rxa, agarda misol makkasi borlar bo'ladigan bo'lsa, makka berilsa ham shu qo'ylarimiz kuniga 1 kilo, 1.5 kilo, 2 kilogador makka yeydi do'stlar, mash qo'ylarimiz. Endi bu qo'ylarimiz hozirda necha kilodan bo'ladi? Agar 3 oyda uje tayyor bo'ladi shu sog'liqlarimiz. 3 oyda uje tayyor, semirib, uje go'shtga boqilsa bo'laveradi. Go'shtga topshirsa bo'laveradi. Bular endi necha kilodan va necha pul yeydi kuniga deyishlari mumkin. Hozirgi paytda makkamiz 3000 bo'lyapti. 3000 bo'lsa kuniga, misol uchun oddiy qilib aytganda 1 kilodan makka, endi 1 kilo bu qo'ylarimizga ichi ozroq 1.5 kilo hisoblanadigan bo'lsa 4.5 ming so'm. Somon, kepa, sho'rxa, kunjara bo'lib misol 6000, 7000 danga to'g'ri keladi. Kunlik yemi har birta qo'yimizni yemi 6000, 7000 so'mga to'g'ri keladi xuddi shu qo'ylarimiz. Endi bu qo'ylarimizni olib turib, hozir holatida ham bola olsa bo'ladimi degan savollarga albatta bola olsa bo'ladi. Yana bitta ikkita bola olsa bo'ladi, lekin bu qo'ylarimiz uje urinib qoladi shu sababli hozir bu qo'ylarimizni yemlab, uje go'shtga topshirsa bo'ladi va kilosi 35 kilo, 40 kilo, 50 kilogadir shu qo'ylarimiz uje vazn qiladi. Agar yaxshi semirsa, agar albatta endali o'ylashlaringiz mumkin, bu hozirgi holati 50 kilo qilmaydi. Yo'q, 50 kilo qilmaydi hozirgi holati. Faqat
o'sha 3 oy yemlanib, yaxshi yegandan keyin semirganda 50 kilogada vazn qilishi mumkin hashi qo'ylarimiz va albatta sizlar boqib semirtirsalaring, shu ham juda ham yaxshi biznes oya, mana shu sog'liqlarimiz haqida. Endi ko'pincha ko'pchilik qo'chqor boqadi, boshqa qiladi, lekin bu sog'liqlarimiz ham boqilsa yaxshi daromad qilsa bo'ladi, do'stlar. Endi bu sog'liqlarimiz emlamalariga kelsa, har 6 oyda bir marta emlama qilinadi bu sog'liqlarimizga. Do'stlar, 6 oyda bir martadan o'zini maxsus ukollari bor. Ivermek, Nitokos va albatta uyingizga olib borganingizdan keyin bir qator hozir mana bular jumlalarini olib qo'ydik. O'sha bozorga tayyorgarlik ko'rinyapti o'di. Bularga o'sha dorilarni berib va albatta qaymoq albendazol degan qaymoq bor. Shundan berib yuborilsa, bular ko'pincha talada yurgan sababli hali oshqa har xil o'tiydi, boshqa yedi. Misol ishtahasi bo'g'ilib qolgan bo'lishi mumkin. Uyga borganingizda yo yem bersiz, boshqa bersiz, icha yemasdan chal olib tachilik qilishi mumkin-da, do'stlar. Shu sababli bu qo'ylarimizga o'sha alben qaymog'i va albatta hozir esimdan chiqib qoldi, to'g'risi o'zini maxsus dorilari bor. Ha, gastravet degan maxsus o'sha 50 gram spirtli idishiga o'xshagan idishda bo'ladi. Gastravet dorilar bu qo'ylarimizga har bittasiga bittadan ichkizilsa, o'sha uyga olib borilganingizdan keyin, uy sharoitiga olinganingizdan keyin bittadan o'sha dorilarimizni ichkizib yuboriladi. O'sha 50 gramdan bo'ladi. O'sha 50 gramni ichkizib yuborilsa, bu qo'ylarimiz yana ham ishtahasi ochilib, ichki kasalliklar, misol har xil ishtahani ochuvchi dorida, xullas o'sha qaymoqlardan keyin faqat dorilarni birdaniga berilmaydi, do'stlar. Misol uchun oddiy misol, mana shu qo'yimizga bir gun albendazol bergan bo'lsangiz, bir 2 kundan keyin o'sha gastravetni va ukolini ham o'sha 2 kun 3 kunlar oralatiladi. Va albatta albendazol qaymog'i berilganda 2 marta beriladi bu qo'ylarimizga. Bugun nahorda yemdan oldin suvlarini ham olib qo'yiladi. U dorini bergandan keyin suvini olib qo'yib, hech nima berilmaydi 2 soat. 2 soatdan keyin yemni berilaveradi va 3-chi kuni o'sha kundan hisoblab 3 kundan keyin yana bir marta paftor qilib, xuddi shunday yemlarini, suvlarini olib qo'yib, o'sha dorilarni ichkizish mumkin, do'stlar. Endi bu qo'ylarimiz hozirda bola boqqan, cha ariq bo'lgan sababli bu qo'ylarimizga joy ko'p berilmaydi. O'sha norma bilan o'zingizni sharoitingizga olganingizdan keyin sal jichicha qilib, o'sha yemingizga ko'niktirib olasiz albatta. Ko'niktirib olganingizdan keyin bergan yemingizni ko'taraveradi, do'stlar. Va xonani ham, o'sha qo'yxonani ham olib kirilgandan keyin qo'yxonani ham albatta dezinfeksiya qilish kerak. Qo'ydan oldin o'sha bitga, kanaga qarshi dorilarni qilinadi. Endi bu qo'ylarimizni misol biz hozir sal pardozga berib qo'yganmiz. Bu qo'ylarni uyga olganingizdan keyin tayidan junini qirib olib tashlab, bir qator o'sha kiralin bilan cho'miltirib, chiroyli qilib yuvib tozalab qo'yilsa, yana ham yishi, ishtahasi ochiladi va semirishi tezlashadi shu qo'ylarimizni, do'stlar. Mana. Agarda sizlarga ham xuddi shunday qo'ylardan zarar bo'lsa, apsaniyaga nomerlarimni qoldiraman. O'sha nomerlar bo'yicha qo'ng'iroq qilib, bemalol menga ham shu qo'ylarimni haqida batafsil olishlaringiz, ma'lumot olishlaringiz mumkin, do'stlar. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozib qoldirsalaringiz, o'zim qo'limdan kelganicha va mashq qo'ylarimni tushungan, bilganimcha sizlarga javob berishga harakat qilaman, do'stlar. Albatta, agar oluvchilar bo'lsa ham, bu qo'ylarimiz ham sotiladi va yana bundan ham zo'r qo'ylar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlar ham mumkin, do'stlar. Albatta, bizni kuzatib boringlar. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha, omon bo'linglar.